Assalomu alaykum. Har gal gedek yurtimizda va jahonda sodir bo'lgan voqea hodisalar tafsiloti bilan ekraningizda hafta dayjesti. Tosh shahar trans xizmatining qator rahbarlari qo'lga olindi. Haftaning ilk kunidan davlat xavfsizlik xizmati xodimlari tomonidan transport sohasida tezkor qidiruv tadbirlari olib borilgan. Natijada Tosh shahar trans xizmat aksiyadorlik jamiyati tizimida bir qator qonun buzilish holatlari aniqlangan. Xususan aksiyadorlik jamiyatining boshqaruv raisi, bosh muhandisi hamda 1-chi va 8-chi avtobus saroyi filiallari rahbarlari o'zaro til biriktirib, avtobus saroylaridagi ehtiyot qismlar, yoqilg'i mahsulotlarini talon-taroj qilish yo'li bilan davlat manfaatlariga juda ko'p miqdorda iqtisodiy zarar yetkazishgan. Hozirda holat yuzasidan Tosh shahar trans xizmat aksiyadorlik jamiyati mansabdor shaxslari va boshqalarga nisbatan so'nggi vaqtlar jinoyat kodeksining mansabdorlar tomonidan eng ko'p buzilayotgan moddalari 167-moddasi o'zlashtirish yoki rastrata yo'li bilan talon-taroj qilish va 209-moddasi mansab soxtakorligi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilgan. Esingizda bo'lsa, o'tgan hafta so'ngida Tosh shahar trans xizmat rahbari Anvar Jo'rayevning qamoqqa olinganini ma'lum qilgandik. U ham jinoyat kodeksining 167-moddasi o'zlashtirish yoki rastrata yo'li bilan talon-taroj qilish va 209-moddasi mansab soxtakorligi bo'yicha ayblangandi. O'zbekiston mol go'shti ko'p iste'mol qilinadigan mamlakatlar reytingida 6-chi o'rinni egalladi, desam ishonasizmi? Birlashgan Millatlar Tashkiloti oziq-ovqat va qishloq xo'jaligi tashkiloti ma'lumotlariga ko'ra, O'zbekistonning har bir fuqarosi yiliga o'rtacha 31.6 kg mol go'shti iste'mol qiladi. Demak, har bir O'zbekiston fuqarosiga kuniga qariyb 86.5 gram mol go'shti to'g'ri keladi. Bu ko'rsatkichlar bo'yicha O'zbekiston jahon reytingida 6-chi o'rinni egalladi. Argentina, Zimbabve, AQSh, Avstraliya va Braziliya kabi davlatlar mamlakatimizdan oldinda joylashgan. Qo'shni Qozog'iston esa yetakchi 10-talikni yakunladi. Bu xabar ijtimoiy tarmoqlarda aholining e'tirozlariyu, o'zi rostdan ham shundaymikan degan shubhalariga sabab bo'ldi. Statistika agentligining dastlabki ma'lumotlariga ko'ra, 2023 yilda O'zbekistonda 2.8 million tonna go'sht yetishtirilgan. Go'sht yetishtirish hajmi 2022 yil bilan solishtirganda 3.9%ga oshgan. Viloyatlar ichida Samarqand 326 ming tonna bilan birinchi o'rinni egallagan. Go'sht yetishtirish foizi oshgan, kuniga bir kishiga 86.5 gram mol go'shti to'g'ri kelayotgan, ammo uni aholi yemayotgan bo'lsa, shuncha go'sht qayerga ketyapti? Fikrlaringizni izohlarda qoldiring. Isroil va G'azodagi vaziyatlar qanday? Isroil qurolli kuchlari G'azo sektori janubidagi Rafaq shahriga hujumlar boshladi. Ma'lumotlarga ko'ra, zarbalar oqibatida 100dan oshiq kishi halok bo'lgan, 230 kishi jarohat olgan. Hujumlar boshlanganda ko'p odamlar uxlab yotgan bo'lgani uchun portlashlar kuchli vahimaga sabab bo'ldi. Isroil nafaqat samolyotlar, balki tanklar va kemalarni ham joylashtirdi. Agentliklarning aytishicha, Rafaqga hujum halokatli bo'ladi, chunki bu anklavdagi oxirgi nisbatan xavfsiz joy. Xalqaro gumanitar tashkilotlar ma'lumotlariga ko'ra, bu shaharda oziq-ovqat va ichimlik suvi tanqisligidan aziyat chekayotgan 1.3 millionga yaqin falastinlik bor. Avvalroq AQSh prezidenti Jo Bayden Isroil bosh vaziri Binyamin Netanyaxuni Rafaqda boshpana o'tkazayotgan tinch aholi xavfsizligini ta'minlash bo'yicha ishonchli rejasiz harbiy operatsiya o'tkazmaslikka chaqirgan edi. O'tgan hafta Netanyaxu G'azo sektorida Hamas taklif qilgan sulhni rad etdi va falastinliklar qochqinlar yashaydigan Rafaq shahriga hujum qilishni buyurdi. Misr tomoni hujumlar oqibatida Isroil bilan 1978 yilda tuzilgan tinchlik shartnomasini bekor qilinishi mumkinligini ma'lum qilgan. Bu haftada O'zbekiston jurnalistika va ommaviy kommunikatsiyalar universiteti rektori Sherzodxon Qudratxo'ja intervyu berdi. Unda Qudratxo'ja bir mamlakatda yashab turib, uni tilini bilmaydiganlarni bosqinchi yoki telba deya atab, Amir Temurning Oltin O'rdagi yurishi tufayli Rossiya davlati saqlab qolingani va keyinchalik kuchayganini ta'kidlab o'tgan. Когда они говорят, в 66 году сюда приехали после землетрясения, приехали многие помогать,
приехали многие заключенные, тогда СССР многие делали руками заключенных. И Беломорканал, и многие стройки. В Ташкенте тоже приехали с Белоруссии, с Украины, с России, многие заключенные. Но многие здесь и остались. Кирилл, население Ташкента было около 300-400 тысяч до землетрясения. Потом здесь стало почти миллион. Очень многим понравилось, тогда же не было понятия прописки, паспорт один был серпастый. И все многие остались здесь, поэтому многие дома, которых вот здесь даже С5, в котором мы сейчас сидим, они сами построили, сами остались, сами здесь живут. Но наш язык они, кстати, за 40 лет и за 60 лет не научились. Ну, как утверждал Карл Маркс, это вроде бы ему принадлежит, или говорят, что принадлежит это другому человеку, что язык страны, где он живет, не знает два человека. Первый — это оккупант, который оккупировал. Но, видимо, в сознании многих людей они оккупанты. Второй — это идиот, то есть человек, не могущий думать, мыслить или читать. Поэтому пускай они сами для себя сделают, они оккупанты или идиоты. Вот у меня такое, пускай они обижаются. А я помню школу, я помню советское время, когда я жил в Махалле, когда мы трое узбеков разговаривали на русском, на узбекском, то есть, я извиняюсь. К нам подходила наша учительница, давала нам затрещину и говорила: говори по-русски, баран, или что-то такое. Sherzodxon Qudratxo'janing mazkur bayonoti Rossiyada keskin reaksiya berdi. Jumladan, Rossotrudnichestvo rahbari Yevgeniy Primakov Qudratxo'ja bilan har qanday aloqalar to'xtatilishi va uning o'zi va qarindoshlariga Rossiyaga kirish taqiqlanishini ma'lum qildi. U bu so'zlari uchun uzr so'rashi kerak deya yozadi Primakov. Ammo ijtimoiy tarmoqlarda foydalanuvchilar, jamoatchilik vakillari, jurnalist, blogerlar Sherzodxon Qudratxo'janing fikrlarini to'liq qo'llab-quvvatlab, hech qanday uzr so'ramasligi kerakligini aytishgan. Hatto jamoat faollari "Men Qudratxo'ja" hashtagi ostidagi postlari bilan unga xayrixohlik bildirdi. Xabaringiz bor, avvalroq rossiyalik ayrim arboblarning ham O'zbekiston haqidagi gaplari keng munozaralarga sabab bo'lgandi. Jumladan, tarixchi Mikhail Smolin 1917-yilgacha o'zbek xalqi bo'lmagani haqida iddao qilgan bo'lsa, yozuvchi Zaxar Prelepin O'zbekistonni Rossiyaga qo'shib olish haqida gapirgandi. Bu so'zlardan keyin Rossiya elchisi O'zbekiston Tashqi ishlar vazirligiga taklif qilingandi. Xuddi shunday Qudratxo'janing gaplari uchun ham Rossiya Tashqi ishlar vazirligi O'zbekiston elchisini ham chaqirtirgan va holat bo'yicha izoh talab qilgan. Bu ham jamoat faollarining e'tiroziga sabab bo'lgan. Hozirda O'zbekiston Tashqi ishlar vazirligi rasmiylari holatga izoh bermay, shunchaki e'tiborsiz qoldirishgan. Hokimiyatga pul bilan erishgan odam undan daromad olishga intiladi, degan ekan Aristotel. Buxoroda prokuror 90 ming dollar pora bilan ushlandi. Buxoro viloyati Kogon tumani prokurori BG 90 ming AQSh dollari olayotganda davlat xavfsizligi xizmati xodimlari tomonidan qo'lga olindi. Xabarda aytilishicha, 2024-yilning 13-fevral kuni soat 23:00 da qo'lga olingan. Kecha Qo'qon tumanining prokurori 100 ming dollar bilan qo'lga tushdi. Men buni nima uchun elga aytayapman? Biz amalda mana bu ham prokurorda o'zini harakati bilan bunday narsalar amalga oshayaptiki, bu o'zi kurashchi bo'lib, uni xodimi o'g'ri bo'lsa, dardimizni kimga aytaylik? 3 kun oldin menga aytdi. Men aytdim, indamanglar, oxirgacha u ertaga suddan qaytmash kerak bu narsa dedim. Sekin, sekin, sekin 200 ming dollarda gaplashgan. 91'ini olib kelyapti. Yo'q, narigisini ham olib kelasan deyapti. Uni ham indamanglar dedim. Sekin yana 3-chi kuni 91'ini olib keldi-da, 101'ini olib kelinglar deyapti. Endi yana mayda-chuyda bo'lmasin-ku, 10'ini o'rtadagi vositalar olib qo'yapti. Yo'q dedi vositachi, onini ham menga olib keldi nohisob prokuror. Mana bosh prokurorimiz yerda o'tiribdi, Buxoroga borib ishdan oladi. U Buxoro viloyati prokuraturasi ish yurituvidagi Kogon yog' ekstraksiya zavodi aksiyadorlik jamiyati mansabdor shaxslariga nisbatan jinoyat ishi bo'yicha qidiruvda bo'lgan jamiyat ta'sischisi M.I. dan unga nisbatan qo'llanilgan qamoq ehtiyot chorasini bekor qilish va jinoyat ishi bo'yicha yengillik qilib berish evaziga vositachi orqali 90 ming AQSh dollari olgan vaqtida ushlangan. Prokuror pulni Buxoro shahar shoshilinch tez tibbiy yordam markazi binosi yaqinida olgan. Hozircha rasmiy idoralar mazkur hodisaga izoh bergani yo'q. Eng yirik kriptovalyuta hisoblangan Bitcoin narxi so'nggi 3 yil ichida ilk bor 50 ming dollardan oshdi.
Binance birjasi ma'lumotlariga ko'ra 12-fevral oqshomida Bitcoin kriptovalyutasi narxi 2021-yil dekabrdan beri birinchi marta 50 ming dollardan oshdi. Kriptovalyutaning maksimal narxi 50255.67 dollargacha yetdi. Keyinchalik narx pasaydi va taxminan 48962 dollarni tashkil etdi. O'zi kriptovalyuta virtual pul bo'lib, biz amalda foydalanayotgan pullardan farqli o'laroq jismoniy ifodaga ega emas. Bunday valyutaning o'lchov birligi coin bo'lib, u tanga degan ma'noni anglatadi. Coin Market Cap ma'lumotlariga ko'ra, kriptovalyutaning butun tarixida eng yuqori narx 2021-yil 10-noyabrda qayd etilgan. O'sha paytda Bitcoin narxi 68789.63 dollarni tashkil etgandi. Ya'ni pasayish hozirda taxminan 27.45%ni tashkil qiladi. Eslatib o'tamiz, Bitcoin ilk bor 2009-yilda yaratilgan. O'sha paytda 1300 Bitcoin 1 AQSh dollari miqdorida teng bo'lgan. Hafta davomida Markaziy bankning bank nazorati qo'mitasi tomonidan 2024-yilning yanvar oyidagi yig'ilishlarda 30 ta masala ko'tarildi va ulardan tegishli qarorlar qabul qilindi. Ayrim tashkilotlar jazoga tortildi. Xususan, amaldagi qonunchilik va Markaziy bankning me'yoriy huquqiy hujjatlari talablariga rioya qilinishi ta'minlanmaganligi sababli bitta bank va bitta to'lov tashkilotiga nisbatan jarima sanksiyasi qo'llanildi. Shuningdek, 3 ta bank va 2 ta lombard chora va sanksiyalar qo'llanilishi to'g'risida ogohlantirildi. Avval ham Markaziy bank bitta tijorat bankiga cheklov qo'ygani va 4-tasini ogohlantirgani, ayrimlariga jarima qo'llagani ma'lum bo'lgandi. Qozog'istonlik jurnalist futbol bo'yicha O'zbekiston milliy terma jamoasini Markaziy Osiyoda eng kuchli deb atadi. O'zbekiston va Tojikiston terma jamoalari Qatarda bo'lib o'tgan Osiyo Kubogidagi ishtirokidan so'ng FIFA reytingidagi o'rinlari sezilarli darajada yaxshilangan. FIFA'ning yangilangan reytingida O'zbekiston terma jamoasi o'z pozitsiyasini 2 pog'onaga yaxshilab 66 o'rinni egalladi. O'zbekiston milliy terma jamoasi Albaniya va Cabo Verde termalaridan keyin Ghana va Shimoliy Makedoniya jamoalaridan tepada joylashgan. Markaziy Osiyo jamoalaridan Tojikiston 99, Qozog'iston 100, Qirg'iziston 104 va Turkmaniston 141 o'rinlarni qayd etdi. Qozog'istonlik mutaxassis futbol sharhlovchisi Sanjar Akatayev bu o'zgarishlarni baholadi. U O'zbekiston terma jamoasining chorak finaldagi mag'lubiyati hayratlanarli emasligini ta'kidladi. O'zbekiston penaltilar seriyasida Qatarga imkoniyatni boy berib, chorak finalda ishtirokini to'xtatdi. Akatayev O'zbekistonni Osiyo Kubogidagi eng yaxshi jamoalardan biri deb tan oldi. Va u Yevropa mintaqasida o'ynaydigan Qozog'istonni hisobga olmaganda Markaziy Osiyodagi eng kuchli jamoa ekanini ta'kidlagan. Sotish va sotib olish odatda buyum yoki narsalarga nisbatan amalga oshiriladi. Ammo bugungi jamiyatdan odamlar hatto o'z farzandlarini ham qog'ozlarga almashtirishni kutsa bo'ladi. Ushbu haftada Davlat xavfsizligi xizmati go'daklarini minglab AQSh dollarlariga sotayotgan ayollarni qo'lga oldi. Xabar berilishicha, Guliston shahrida o'tkazilgan tezkor tadbirda Buxoro viloyatida tug'ilgan Guliston shahrida vaqtincha yashovchi ayol joriy yilning 30-yanvar kuni tug'ilgan o'g'il farzandini 40 ming AQSh dollariga sotgan vaqtida ashyoviy dalillar bilan ushlandi. Termiz tumanida yashovchi ayol esa joriy yilning 25-yanvar kuni tug'ilgan qiz farzandini o'zining jinoiy sherigi bo'lgan ayol bilan til biriktirib, Termiz shahrida 25 million so'mga sotgan vaqtlarida ushlandi. Chirchiq shahrida yashovchi ayol o'zining 2018-yilda tug'ilgan o'g'lini Toshkent shahrida 3000 AQSh dollariga sotgan vaqtida ashyoviy dalillar bilan qo'lga olindi. Namangan shahrida yashovchi ayol o'zining 2014-yilda tug'ilgan o'g'lini 18 ming AQSh dollariga sotishga kelishib, talab qilingan puldan 4 ming AQSh dollarini olgan vaqtida ushlandi. Shuningdek, Jizzax viloyatida ichimlik suvi narxi ham oshirildi. Viloyat kengashining bu haqdagi qarori jamoatchilikdan yashirib qo'yilgan edi. Jizzax viloyatida narxlar quyidagicha ko'rinishga keldi. Ichimlik suvi aholi uchun 2500 so'm edi. Yangi narx 4000 so'm. Oqova suv 1500 so'm. Yangi narx 1700 so'm.
Byudjet tashkilotlari uchun ichimlik suvi 3500 so'm edi. Yangi narx 6000 so'm. Oqa va suv 1500 so'm edi. Yangi narx esa 2500 so'mni tashkil etdi. Ulgurji iste'molchilar uchun ichimlik suvi 6000 so'm, oqa va suv uchun esa 2500 so'mgacha oshmoqda. Hujjat 14-fevral kuni e'lon qilingan va shu vaqtdan kuchga kirishi belgilangan. Avval Qoraqalpog'iston va Buxoroda 15-yanvardan ichimlik va oqova suv xizmatlari qimmatlashishi ma'lum bo'lgandi. Eslatib o'tamiz, shu kungacha Surxondaryo, Toshkent, Farg'ona, Sirdaryo viloyatlari va Toshkent shahrida ichimlik suvi narxlari oshirilgandi. Haftaning 2-yarmida prezident Andijon viloyatiga tashrif buyurdi. Birinchi manzil Asaka tekstil klasterining to'qimachilik korxonasi bo'ldi. Shuningdek, Shavkat Mirziyoyev tashrif chog'ida Andijonda yig'ilish o'tkazdi. Andijon viloyatini ijtimoiy-iqtisodiy rivojlantirishning ustuvor vazifalari muhokama qilindi. Davlat rahbari viloyat jadal suratda rivojlanayotgani, sanoati bo'yicha respublikada 4-chi o'ringa ko'tarilganini qayd etdi. Yana hokimlarning keldi-ketdilari. Bu hafta Andijon va Namangandagi tumanlarga hokim tayinlandi. Xususan Otavullohxon Rasulov Oltinko'l tumani hokimi lavozimiga tayinlandi. Ungacha bir necha kun davomida Abdujalilov Ergashali Abduqurbonovich Oltinko'l tumani hokimi vazifasini bajaruvchi bo'lib ishlagan. Shuningdek, Muhammad Haydarov Uchqo'rg'on tumani hokimi lavozimiga tayinlandi. Bunga qadar u Namangan tumanidagi Olahamak mahalla fuqarolar yig'inida hokim yordamchisi sifatida faoliyat yuritib kelayotgandi. Avval bu lavozimda Jahongir Rizayev ishlayotgandi. Keyinroq Xo'jaobod tumaniga ham hokim tayinlandi. Andijon viloyati hokimi qaroriga asosan Bozorboyev Jamshid Rafiqjon o'g'li Xo'jaobod tumani hokimi lavozimiga tayinlandi. 2022-yil fevralidan beri Xo'jaobod tumanini O'tkirbek Shukurov boshqarib kelayotgandi. Shuningdek, Ellikqal'a tumaniga ham hokim tayinlandi. Niyazimbetov Valijon Batirbayevich Ellikqal'a tumani hokimi lavozimiga tayinlandi. Keyinroq Farg'ona viloyati Uchko'prik tumani hokimi Abrorjon Asqarov egallab turgan lavozimidan ozod etildi. Bu haqda xalq deputatlari Uchko'prik tumani kengashi qarori e'lon qilgan. Qolaversa, Andijon viloyati hokimi o'rinbosari, oila va xotin-qizlar boshqarmasi boshlig'i lavozimiga Ahmed va Gulnora Mahmudovna tayinlandi. Avval bu lavozimda Gulnora Abdullayeva ishlab kelayotgandi. U boshqa ishga o'tishi munosabati bilan lavozimidan olingan.